2015 yilda birlashgan arab amirligi Amerikadagi sper amaliyot guruhi nomli xususiy harbiy shirkatini yolladi ularga yamanda qotilliklarni amalga oshirish vazifasi qo'yilgandi sobiq harbiy dengiz xizmatchisi oyzak gemur maxfiy amaliyotlarda qatnashgan bir necha amerikaliklardan biri I I think day's eslashimcha bu amaliyotda qatnashish uchun rozilik berishimga bir kun berildi va men abu Zabiga otlandim biz hukumatga tegishli tashkilotlar bilan amirlik urdusi qarorgohidagi zobitlar klubida uchrashdik bizga yamandagi doish va alqaidaga bu mamlakat afriqoga yaqinligini inobatga olib terroristik faoliyatning yana bir nazoratsiz markaziga aylanib qolmasligi uchun bosim o'tkazish kerakligi ochiqlandi. 2015 yilda yamanda janglar bir necha jabhada ketmoqda edi husler usyonchi guruhi poytaxt san'atni egallab oldi va Al-Qoida janubda hududlarni bosib olmoqda edi Amerika terristik amaliyotlar yamandan tashqariga tarqashdan xavotirda edi birlashgan arab amirligi mintaqa xavfsizligini o'z zimmasiga oldi buyruq kimdan kelardi josizlik ma'lumotlarini amirlik hukumatidan olardik qanday olardingiz istiqborot pokatlarida ulardan biri Ansof Moyo edi ha Ansof Moyo yamandagi eng yirik siyosiy tashkilotlardan birining rahbari edi uning terrorizmga aloqasi yo'q edi va birlashgan millatlar tashkiloti tinchlik jarayonida ishtirok etgan oyizak va uning timi uni o'ldirish uchun borgan kuni u odatdagidan vaqtliroq daftarni tark etgandi va bu jonini saqladi meni hayratga solgan narsa ular bizni o'z yurtimizga o'ldirish uchun chitillik ellik yuborgan meni adinda o'ldirish uchun ummonni kesib o'tishga qanday axloqiy va huquqiy asoslar bo'lishi mumkin nega mening gunohim nima ansofning al eslohizbi ehvonil muslimindan ilhomlangan siyosatni olib boradi ehvonil muslimin bir qancha mamlakatlarda jumladan birlashgan arab amirligida taqiqlangan bo'lib qirol oilasiga ta'didi sifatida ko'riladi ammo amerika ehvoril musliminni hech qachon turuvchi tashkilot deb hisoblamagan ikki ming o'n oltinchi yilning mart oyida oyizak yamanni tark etdi va sper guruhiga ishlashni to'xtatdi ammo qotilliklar davom etdi biz ikki ming yigirmanchi yilgacha birlashgan arab amirligi sper guruhiga pul to'laganligiga oid dalillarni ko'rdik menga ma'lum bo'lishicha sper guruhi ba'zilarni o'ldirish treningidan o'tkazganlar Hey, how are you? Reprieve inson haqqlari tashkiloti yaman janubidagi qotilliklar ro'yxatini tuzib kelmoqda bu yerda siz asosan o'nlab o'nlab qotilliklar sodir bo'lganini ko'rasizfaqat ikki 2018 o'n sakkizinchi yilga kelib biz bu maqsadli o'ldirish siyosatining bir qismi ekanligini aniqlay boshladik tartibsiz hamma hammani tururchi deb atab ularni ta'qib qila boshlaydi bular noqonuniy qotilliklardir amrikoning yollanmalarga oid qonunlari haligacha noaniq spir amaliyot guruhi birlashgan arab amirligining suiqasd dasturidagi roli uchun jinoiy javobgarlikka tortilmagan yamanda maqsadli qotilliklar bugun ham davom etmoqda birlashgan arab aminligi o'z bayonotida bizga ularga qarshi ayblovlar yolg'on ekanligini aytdi bbc shuningdek sper asoschisi abrohim golonga bog'lanishga harakat qildi u javob bermadi biz speyr guruhining yamandagi faoliyatiga oid savollar ro'yxatini Amerika tashqi ishlar va defo vazirliklariga topshirdik ular izoh berishdan bosh tortdilar Amerikaning ijosizlik xizmati so'zchisi CIA bunday faoliyatni imzolagani haqidagi fikr yolg'on deb aytdi